O'zbekistonda yana kuchaytirilgan karantin tartibining o'rnatilishi ortidan so'nggi bir necha oy davomida takrorlanib kelgan bir savol yana o'rtaga chiqa boshladi. Hukumat hech bo'lmaganda bu safar aholiga moddiy yordam ko'rsatadimi? Ko'plab ish joylari yana yopildi, mashinalar harakati yana cheklandi. Umuman olganda qora qozonni qaynatishdagi qiyinchiliklarni siz tomoshabin hammadan ko'ra yaxshiroq bilasiz. Karantinning birinchi davri davomida hukumat aholiga bevosita hech qanday yordam ko'rsatmadi. Faollar tashkil etgan mustaqil xayriya harakatlari keyinchalik mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligiga bo'ysintirilib, asosan tadbirkorlar va boshqa fuqarolarning ehsonlari muhtojlarga tarqatib kelindi. Ammo hududlardan kelgan murojaat va shikoyatlardan xulosa qilinsa, bu tizim ham o'zini u qadar oqlamagan. Ayniqsa Sardoba fojiasi ortidan mablag'larning katta qismi jabrdiydalarga yo'naltirilishi ortidan boshqa hududlardagi kam ta'minlanganlar davlat markazlashtirgan xayriya tizimiga shunchaki bog'lana olmaganlar. Rasmiylar esa aholiga bir martalik beg'araz yordam ko'rsatishning salbiy iqtisodiy oqibatlariga ishora qildilar. Agar aholiga to'g'ridan-to'g'ri ko'mak ajratilsa, mablag'lar talon-toroj bo'lib ketishi mumkinligini aytib, hukumat ijtimoiy himoyani kuchaytirish borasida ko'plab ishga qo'l urayotganini ta'kidlab keldilar. Ammo bu choralar asosan turli soliq imtiyozlari, to'lov muddatlarining kechiktirilishi, ayrim oziq-ovqat va tibbiyot mahsulotlariga aksiz hamda bojxona to'lovlarining bekor qilinishi ko'rinishida bo'lib, iqtisodchilar bunday amaliyot bilan haqiqiy yordamga muhtojlarning ahvolini o'nglab bo'lmaslikni bir necha bor tilga oldilar. Oqibatda ko'plab o'zbekistonliklar ochlikka yo'liqmaslik ilinjida karantin talablarini goh yashirin, goh ochiqdan ochiq buzgan holda tirikchilikni davom ettirishga majbur bo'ldilar. Asosan yuk mashinalarida huquq tartibot organlari xodimlarini xursand qilgan holda yopiq hududlar aro harakatlanishda davom ettilar. Hatto ma'lum haq evaziga berk chegaralar osha Rossiyaga qadar olib borib qo'yadigan taksi xizmatlari paydo bo'ldi. Bir paytning o'zida esa hukumat kasallik tarqalishining avj olishida odamlarning karantin talablarini mensimasligi sabab ekanini ta'kidlashdan charchamadi. Nihoyat 11 iyul kuni ko'pchilik kutgan qaror e'lon qilindi. Respublika maxsus komissiyasi 20 kunlik karantin davrida og'ir ahvolga tushib qolgan eng muhtoj 120 mingga yaqin oilani oziq-ovqat, dori-darmon va birinchi ehtiyoj mahsulotlari bilan ta'minlashga qaror qildi. 120 mingga yaqin oila uchun davlat 20 milliard so'm mablag' ajratdi. Ushbu xabar esa odamlarning ham kulgisi, ham g'azabiga sabab bo'ldi. Sababi ajratilgan mablag' oila boshiga sochilganda kam emas, ko'p emas 166 ming so'm yoki 16 dollardan tushar edi. Agar bir oilada o'rtacha 5 a'zo bor deb hisoblansa, bir oila a'zosi 20 kun davomida davlatning 33 ming so'm yoki 3 dollardan sal ko'proq yordamidan umidvor bo'lishi mumkin. Biroq ushbu qaror diqqat bilan o'qib chiqilsa, muhtoj oilalar aslida bundan-da kamroq summaga da'vogarlik qilishi ehtimoli yuqori ekanini anglash mumkin. Sababi yordamni yetkazish uchun mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi, yoshlar agentligi va mahalliy hokimlik vakillaridan iborat ishchi guruhlar, shuningdek homiylik xayriyalarini muvofiqlashtirish va volontyorlik markazlari tuzilgan. Yordamni tegishli joyga yetkazuvchilar esa tibbiy kombinezon, niqob, qo'lqop, dezinfeksiya vositalari hamda transport bilan ta'minlanishi belgilab qo'yilgan. Qisqa aytganda 20 milliard so'mlik mablag' ichiga nafaqat ijtimoiy yordam, balki xayriya markazlari faoliyatini muvofiqlashtirish va yetkazib berish xarajatlari ham kiradi. 120 ming oila davlatdan ilk bor ko'pi bilan 16 dollar yordam olayotgan bir paytda yuksalish umummilliy harakati O'zbekiston koronavirus pandemiyasi asoratlarini yumshatishga sarf etgan umumiy mablag' miqdorini ochiqlagan. Xabarda 9 iyulga qadar aholi, iqtisodiyot va tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlashga 62,5 trillion so'm yoki 6,1 milliard dollardan ko'proq mablag' yo'naltirilgani aytiladi. Harakat keltirgan raqamlarda 500 ming tadbirkorlik subyekti va 8 milliondan ziyod fuqarolar 30 trillion so'mlik imtiyoz va preferensiyalarga ega bo'lgani bildiriladi. Lekin tadbirkorlarga qanchayu oddiy aholiga qancha va qanday imtiyoz berilgani yuzasidan aniq ma'lumotlar keltirilmagan. Ammo hisobotda ishsizlarni jamoat ishlariga jalb etish, odamlarni tomorqa xo'jaliklarida band qilish, tadbirkorlarga ishga joylashtirib qo'yish kabi aniq ma'lumotlar tilga olingan. Ayni vaqtda esa bank sohasini qo'llab-quvvatlash, asosan monopollar qo'lida bo'lgan bojxona bo'yicha trillionlab so'm ko'mak va imtiyozlar ajratilgan. Biroq aholiga bevosita pul tarqatish korrupsiyani avj oldirishidan ogohlantirgan rasmiylar, banklar, davlat tashkilotlari va yirik kompaniyalarga ajratilgan trillionlab mablag'larning qanchalik maqsadli sarflangani va bu amal aholining moddiy turmush darajasiga qanchalik ijobiy ta'sir ko'rsatgani borasida shaffof ma'lumotlarni hozircha e'lon qilmaganlar.